Aytin Kenay, necha kundan beri yotibsiz mana shu yerda? Mana kelganimizga bir oyda oshdi. Sharoit yo'q. Mana tualet qurib bergan bu yerda 700 tadan oshiq erkak kishi bor. Borib ochirat kutib o'tiramiz. Ayol kishiga to'g'ri keladimi? Assalomu alaykum. Mana shu video murojaatimiz bizni kimda kim? Ne to'lka O'zbekiston Respublikasi prezidenti, ne to'lka Oliy Majlis qo'mitasining deputatlari, Ichki ishlar vazirligi, Tashqi ishlar vazirligi, kimda kim blogerlar eshitib turgan bo'lsa, O'zbekiston nomini qarilab ko'taryapmiz. Iltimos sizlardan, mana shu kimda kim eshitib, kimda kim qaysi blogerlar eshitib turgan bo'lsa, sizlardan juda qattiq so'rab qolamiz. Mana shu videomizda deyarli kerakli joyga yetib borsin, iltimos sizlardan. Biz qachonki 2 so'm pul topsak, O'zbekistonga yo'natsak, yo, yaqinlarimizga, ona yurtimizga jo'natsak kerakmi? Mana yerga lekin xor bo'lganda hech kimga kerak emas bizmi? Bu videoda oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilaman. Zero bu videoda men umuman gapirmayman. Faqatgina o'sha chegaradagi holatni, o'zimizni o'zbek vatandoshlarimiz vatanimizga kira olmayotganini va qiynayotganini o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rasiz. Aziz vatandoshlar, kelinglar bir savob ish qilaylik. Hayitda bilasizlar, hayli berish kerak. Sizlardan hayli iltimos qilaman, ya'ni hayli faqatgina pul bilan o'lchanmaydi, bilasiz. Bu videoga bir dona like bossangiz kifoya. Bu like aslida men uchun emas. Shu o'zbek vatandoshlarimiz videolar yetib borsin, tegishli yerlarga ko'rishsin. O'shani o'zi menga kifoya. O'shaning uchun iltimos qilaman. Agar malol kelmasa, yana majburiy emas albatta. Malol kelmasa bu videoga bir donadan like bosib, albatta video davomida o'z fikringizni kommentariyada qoldirsangiz. Kattakon rahmat. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev. Siz ha o'sha Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, ko'p gapirmayman. O'sha videoda boshqa kirish qilib bermoqchiman. Basga qarasanglar, podpisasi tugmasi bor. Agar malol kelmasa, erinmasanglar, erikmasanglar o'shani bosib obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilaman. Sababi bu kanal faqatgina sizlar uchun xizmat qiladi va sizlar uchun ochilgan. Xo'p aziz vatandoshlar, dastavval shu narsani ham aytib o'tishim kerak. Chegarada juda ko'plab o'zbek vatandoshlarimiz qolib ketgan. Haligacha olib ketilmadi, ba'zilarini olib ketdi, ba'zilari hatto o'sha yerda ba'zi videolarni ko'rdim, hatto homilador oilalarimiz o'sha yerlarda tug'ib qo'yishi ham mumkin, sababi kuni yaqinlashayotganini gapirib o'tishgan. Xullas ko'p gapirmayman, so'z isboti bilan bo'lishi kerak. Sizlarga video lavha qo'yib beraman, oxirigacha ko'ringlar. Va albatta video davomida o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. Marhamat. Ayting Kenay, necha kundan beri yotibsiz mana shu yerda? Bizlarni kelganimizga bir oyda oshdi. Sharoit yo'q. Mana tualet qurib bergan bu yerda 700 tadan oshiq erkak kishi bor. Borib ochirat kutib o'tiramiz. Ayol kishiga to'g'ri keladimi? Assalomu alaykum. Mana shu video murojaatimiz bizni kimda kim? Ne to'lka O'zbekiston Respublikasi prezidenti, ne to'lka Oliy Majlis qo'mitasining deputatlari, Ichki ishlar vazirligi, Tashqi ishlar vazirligi, kimda kim blogerlar eshitib turgan bo'lsa, iltimos qilamiz sizlardan. Mana shu O'zbekiston Respublikasida Allohga behisob shukr nechta millionlab blogerlar chiqdi. O'zbekiston nomini qarilab ko'taryapmiz. Iltimos sizlardan. Mana shu kimda kim eshitib, kimda kim qaysi blogerlar eshitib turgan bo'lsa, sizlardan juda qattiq so'rab qolamiz. Mana shu videomizda deyarli kerakli joyga yetib borsin, iltimos sizlardan. Bitta iltimosimiz. Biz qachonki 2 so'm pul topsak, O'zbekistonga yo'natsak, yo, yaqinlarimizga, ona yurtimizga jo'natsak kerak. Mana yerga lekin xor bo'lganda hech kimga kerak emas bizmi? Sizlardan juda qattiq iltimos qilamiz. Mana bu sharoitda yotganlarimiz ko'ringlar, mana sharoitni kim havas qilib keladi? Mana shu yerda mana soppa-soq odamlar kelib turib, mana shu yerga kasal bo'lyapti, bor-ku, kasal topib olyapti. Nechta beriminni ayollar keladi, mana sharoit yotishni qarang. Misol uchun kimning sharoiti, kimning puli, kimning ishi bo'lsa, misol uchun mana shu yerga havas qilib keladimi? Shu sharoitni kim havas qiladi mana? Mana yotishni qarang mana shu yerga, shu bu yerga bor-ku, tavba qilim, joyi kelsa O'zbekistonda hayvon yotmaydi bor-ku, odam o'zini o'zbekman deb qarilab bor-ku, o'zbekligimiz ko'tarib yurishga daj orqib qolyapmiz bor-ku, mana yer yurishga bor-ku, iltimos qilamiz sizdan. Mana sharoitlarimiz qaranglar, ko'ringlar, mana mana shu yerda o'tyaptiki, chet ellardan mollar o'tyapti bor-ku, mollar, mana mollar o'tirib shunday dalnivochiklar to'xtab aytyapti. Man deyapti, arqada deyapti, mol olib ketyapman O'zbekiston Respublikasi. Prosta bor-ku, mol bor-ku, molchalik qadrimiz bo'lmayapti bor-ku. Odam shunchalik xor bo'ldi bor-ku. Endi bu O'zbekiston, prosta O'zbekiston Respublikasi biz fuqarosi bo'lib turib, mana pasportimiz ko'tarib yur, xor bo'ldik prosta. Bizaga shunchalik, mana shu shunchalik isnot bo'lyapti, bizga yetarli bo'ldi, iltimos endi. Yordam beringlar. Bizni kimda kim eshitayotgan bo'lsa, Ichki ishlar vazirligi, Tashqi ishlar vazirligi deputatlarimiz, mana emini
migrantlar bilan shug'ullanayotgan iltimos sizlar. Kimda-kim ko'rayotgan bo'lsa, biz eshitdingizlar, iltimos sizlardan. Iloji boricha tezlik bilan iltimos bizlarga poyiz qo'yib beringizlar. Sog'-salomat ona yurtimizga, O'zbekistonimizga, ota-onamiz oldiga boraylik, iltimos. Prezidentimiz, biz sizga murojaatimiz Rossiya Respublikasi Orenburg oblasti Buzluk rayonidan murojaatimiz. Mana shu fuqarolarimiz. Mana shu yerda biz yotibmizki 40 kundan oshdi. Bizaga har kuni mana poyiz keladi, ana poyiz keladi. Misol uchun biz ham sizni tushunamiz. Prezidentimiz bitta insonsiz. Sizdan tashqari ham bu yerda million misol uchun ichki ishlar, tashqi ishlar vazirligi bor. Misol uchun deputatlarimiz bor. Mana Rasul Qushurboyevlar bor. Iltimos sizlardan bizni kimki eshitib turgan bo'lsa, ko'rib turgan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, ya'niki deputatlarimiz sizlardan iltimos. Mana shu yerda misol uchun vaziyat og'irlar bor. Kecha kuni bittasining otasi olamdan o'tdi. Undan oldin bittasining onasi olamdan o'tdi. Qachonki sizlar misol uchun mana charter reys qo'ydilaringiz, biz bunga bir narsa demaymiz. Charter reys bu nomiga qo'yildi. Nomiga nima uchun? Bu kasallar, beremenli ayollar. Yo, bu aytilishi beremenli ayollar kasallar uchun qo'yildi. Lekin bu qonun mana bu yerda ochiqcha mana hayoti bo'layotgan narsa prosta biznes bo'lyapti. Iltimos sal bir xudodan ham qo'rqaylik tepadan. Bu dunyodan hamma o'tadi, hech kim bu dunyoga ustun bo'lmaydi. Biron marta sal jig'ildon emas, mana yerda qiynalayotgan xalqni ham o'ylaylik. Mana xalq sharoitini ham ko'raylik. Qachonki misol uchun kimdir aytayaptiki, sog'-salomat bo'lsang, ishing bo'lsa ishlayvergin. Xo'p, qachon kimning otasi olimdan o'tsa yo onasi olimdan o'tsa, keyin borish kerakmi? Alhamdulillah biz musulmon bo'lib dunyoga keldik, to'g'rimi? Inshaalloh Alloh bizni musulmon qilib jonimizni olsin. Qachonki biz ota-onamiz biz Xudodan nima uchun tiladi bizani? Mana shu bir kun oxiri kunimga bolam o'z pushtkamarimdan bo'lgan farzandim joyimga qo'ysin degan maqsadda Xudodan tiladi. Ya'ni qachonki biz bu yerda yurib farzandlar kimdir ota-onasini qo'ysa, kimga alam qilmaydi bu yerda? Kimga alam? Bu hayotda misol uchun hech kim pul dunyodan iborat emas-ku. Misol uchun bu yerda hayot odamgarchilikdan iborat-ku misol uchun. Qanchalar vatan sog'inchi bu yerda necha yillab yurganlar bor. Biz ham bir ota-onamizni oldiga bir yorug' yuz bilan oldlarida o'tirib, biz shoy ishirib, biz sal bir rohatini ko'rishni istaymiz biz ham. Biz ham qachonki bir ota-onamiz bir insol bo'lib, bir to'shakka yotgandan keyin yoki bir mana yerdan xudo ko'rsatmasi, hech qanday insonni boshiga solmasin, telefon orqali, faloncha otang yo onang olamdan o'tdi. Keyin, men aka shu sharoit yotman, chegarada yotman degandagi bu narsa kimga kerak bor ekan? Misol uchun mana shu narsani ko'rib turibdi qancha aholi. Misol uchun bu kulgili joy emas. Biz majbur bo'lganimizda shu narsani talab qilyapmiz. Mana misol uchun mana shu Qirg'iziston fuqarosi, misol uchun bu yerga hech kim millatparvarlik qilmayapti. Xo'rsa ular ham inson, bizlar ham inson. Bularga aytayaptiki, prezident saylovi qo'yilyapti. Shunchalik borku, daji odamlar iltimos qilib chaqirib olib ketyapti. Biz ham mana shu yerga odamlar qaytarib borku, mana shu yerga omonlar ustimizdan kulyapti borku. Omonlar shuni ustimizdan kulyaptiki, aytayaptiki, sizlar deyapti, svoyi strani ne nujna. Нам нахрен не нужен, нахрен нужен, дядь. А это вообще нам позор, вы понимаете? Просто біз үшін біз жүді оғыр нәрсе, да? Айтады ки, сен өзің ватаныңе керекмассан, біздерге неме керексің, депті. Манегі өзбекілер, сіздер айтады, сіздер, мана блогерлер, одамларды иықмаге, шердагілер кеп оқып кетады. Манегі просто бір-бірінің көшіні еп, че, просто шарманды пазар болы апты, құрық кәпке шонып, че. Как бітті манегі пойыз келе апты ки, кейген одамдар манегі құрық апты ки, йо, ілтімас, сіздер. Енді бір салығаны халықтан ойлайлық. Bir xalq sharoitini o'ylaylik, iltimos odamgarchilik. Bu dunyoga hamma deputatu hammamiz bu dunyoga ustun bo'lmaymiz. Bu hammamiz mana shu kafanga borib ertani kech kiramiz. Iltimos hammani ham bir orzu niyati bor, havasi bor misol uchun. Ne to'lka misol uchun. Aytayaptiki, mana prezidentimiz aytayapti, kasallar bu yerda Allohga behisob shukr bironta kasalni ko'rmadim. Beriminni ayollar bor. Masalan misol uchun bu beriminni ayollardan xudo kim biladi? Alloh taqdir insonda deydi, taqdirga ishonma. Misol uchun kelgusida bir budishi bir katta bir oliy majlis palatasi ishlaydigan kelajak bordi bularda, nimasida, qonida. Kim biladi masalan misol uchun? Yolg'onmi? Yolg'onmi? Misol uchun mana biz mag'rurlanib aytamizki, mana O'zbekiston Respublikasi pasporti deymiz, pasportidan foydalanamizda, pasportini orqasiga yozib qo'yibdiki, bu O'zbekiston fuqarosi har doim haqliki o'z vataniga, o'z yurtiga qaytishga deyapti. Qaytishga misol uchun. Yo, bu misol uchun bizaga qonun aytayaptiki, ko'p qonunlar deyapti, daftar qog'ozda qolib. Daji bir xil qonunlarchi daftar qog'ozga tushmay turib yo'q bo'lib ketyapti. Bunga nima deysiz? Mana Qobul aka deputat, siz eshitayotgan bo'lsangiz, sizdan sobiq deputat Qobul aka, iltimos sizdan qilamiz. Mana shu murojaatimizni yetarli joylarga qo'yib, iltimos sizdan mana shu xalqimizni bir
vaziyatını tushunib bir yordam qilingizlar iltimos sizdan. Mana shu yerda 5 ta 6 tasini ota-onasi olamdan o'tgan. Bulardichi? Mana shu yerda 1 kunlik 1 minuti bor-ku. 1 minutini daji tasavvur qila olmaysizlar bor-ku. Tasavvur qila olmaysizlar. Biz ham bilamiz 5 oy mobaynida sabr qildik. Mart oyi bo'ldi. Mana 5-oy, nasib inshaalloh 6-oy boshlanadi yaqinda. 6 oydan beri kasallik, vaziyat og'ir, vaziyat og'ir. Vaziyat mana shu pallagacha yaxshi bo'lmagan, bundan buyoq ham yaxshi bo'lmaydi bor-ku. İltimos qilamiz. Biz ham sog'-salomat ota-onamizni oldiga mana ko'zi tirikligida biz ham bir didor g'animat to'yib qolaylik deymiz. Kimlardir farzandi O'zbekistonda yot. Kimlardir aytadiki, sizlarni kim majbur qildi? Yo'q, bizni hech kim majbur qilmadi. Bizlarni hayot o'zimizni o'zimiz majbur qildik. O'zimizni o'zimiz majbur qildik. To'g'ri. Kimdir aytadiki, hech kim hech kimni majbur qilmadi. Kimdir o'tirib olib turib mana shu nimalarga yozadi, tagiga. O'zim ham o'qib, kommentariyalar yozadi. Yotib olib, sanlarga kim bor dedi, ish bor. Yo'q akalar, sizning ishingiz yaxshidir balkim. Sizning sharoitingiz, lekin 5 qul barobar emas. Mana kimdi yeb ichib kuniga 5000 2000 pul topib tursa, kimniki mana xor bo'lgisi keladi? Kimni xor bo'lgisi keladi? Prosta ota-ona, vatan sog'inchi. Kimdidir sharoit og'irligidan mana shu yerga kelib turibdi. Iltimos qilamiz sizdan. Mana shu xalqni ko'z Mana misol uchun bizlarni aytayaptiki, posolstvo deb, chelis posolstvoga uchrashib deb, yo'q. Posolstvo daji atvet qilmayapti bor-ku, telefonga javob bergisi kelmayapti. Telefonni men bir oy deganda bitta siyozga tushdim. U ham bo'lsa aytdiki, men aytayaptiki, men senga qiladigan boshqa ishim yo'qmi deyapti. Bu yerga millionta xal bor, qaysi biring dardingizni eshitadi deyapti. Millionta xal bor. Xo'p, dardini eshitmasa bu kimda shug'ullanadi? Posolstvoda ham bitta inson emas. U ish bo'yicha bitta inson shug'ullanmaydi. Uni bitta inson aytilishi bo'yicha mingta pomoshnigi bor edi. Misol uchun lishni bizaga nechtalar telefon qilyapti. Chartrni reysga ketadigan bo'lsak 64 ming, 70 ming rubl deyapti. Biz o pulni qayerdan topamiz hozir? Az yegali nonga zo'r misol uchun. Misol, iltimos sizlardan. Iltimos. Iltimos sal bir xalqim dardini tushunaylik bor-ku. Mana Qirg'iziston prezident saylovi deyapsiz. Mana misol uchun ertadan endi deputat saylovi, prezident saylovi kerak bo'lsa, shunchalik xalqqa chopasizlar. Misol uchun yo'g'i dedi, uni dedi, xalqni og'zini yopish uchun, nom olish uchun. Iltimos bir hayotga biron marta bir tik boqib, bir haqiqat tarafi ham bo'laylik, iltimos bor-ku sizlardan. Iltimos. To'g'ri, Yolg'onmi? Yolg'onmi xalay, aytinglar iltimoslardan. Mana shu yerda Mana shu yerda xor bo'lganlar, qancha qiynalganlar bor. Bermenning ayoli, bular masalan misol uchun Xavasdan kelmadi. Bularda ham oilasi og'ir, farzandi bor O'zbekistonda, ota-onasi bor. Didor g'animat, ana shuni sog'inyapti. Misol uchun biz ham o'rish bo'lsa edik, bizga pul, hayot bo'lsa bo'ldi, qolgan kerak emas. Yo'q, alhamdulillah, Allohga shukr, musulmon bo'lib tug'ildik, musulmon bo'laylik. Bizdan hayotdan yashashimiz maqsad Ona tuproq, ota-onamiz, O'zbekistonimiz, aka-ukamiz jigar uchun yashaymiz. Bu hayotdan maqsadimiz shu. Maqsad shu. Sizlardan iltimos, biz ham o'ylaymiz. Biz ham misol uchun bayaqa xavos uchun vaqtida ishladik, pulni ham jo'natdik. Misol uchun O'zbekistonga qanchadan qancha qurilishlar, mashinalarni olyapmiz. Misol uchun bular ham o'zimiz misol uchun mana shu nimalarni musofirlar orqasidan bilyapti-ku. Mana yerda studentlar, misol uchun studentlarga ham men nimam yo'q. Ustunitlar ham inson, ustunitlar ham qoza-qozalarning odami. Masalan, misol uchun dehqonning bolasi ham bitta ikkita bordir, lekin asosiy nimalardagi qoza-qozalardagi. Ular nimalar ustunitlar bugun murojaat qilyapti, ertasiga reys qo'yilyapti. Chartrni sizlarga deyapti, 10 kun 15 kun. Nima? Bu yerda ustunit значит bo'lmasa kimdir oliy nima dedi? Misol uchun kimdir bir oliy tabaqali bo'lsa-ki, vatanga kerak, yo mamanda xor bo'lsa-ki, mana shuni xor bo'lib o'lib ketaverish kerakmi? Yo'q. Masalan, misol uchun ana shu studentlarni ham o'qitayotgan mana shu ota-onasi bor, aka-ukasi mana shunaqa xor bo'lib. Iltimos qilamiz sizlardan. Mana Oliy Majlis deputatlari, iltimos sizlardan, tashqi ishlar, ichki ishlar vazirlari, iltimos sizlardan. Mana shu video murojaatimiz sizlarga. Iltimos tezroq poyezdni qo'yib, mana biz ham sog'-salomat mana bayram arafasi xatiyabi O'zbekistonimiz ona yurtimizga kiraylik bor-ku. Iltimos, bizlar ham qiynalib ketdik. Yordam beringlar. Aziz vatandoshlar, videomiz aynan shu yergacha edi. O'ylaymanki, qasr ma'noda siz ham menga o'xshab ta'sirlandingiz. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr. Doim meni qo'llab-quvvatlab kelayotgan aziz vatandoshlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sizdek yaxshi insonlar bu dunyoda ko'payaversin. Xayr, salomat bo'ling. Turn it on.